Yaxshisi mana buni yeb jahannamingga qayt. Bu olam ortiq seniki emas. Ha, mayning ta'mi ajoyib. Aytganicha bor ekan. Ma'zur tuting, pulni o'rniga faqat ovqat taklif qila olamiz, xolos. Meni mayni o'zi qoniqtiradi. Kimchi ham juda mazali ekan. Jodining barini qatl etilishganidan so'ng iblis qiruvchilari ham ketib qolishgan deb o'ylagandim. Lekin mana siz keldingiz. Bizni omadimiz bor ekan. Ha, shubhasiz. Axir shunchaki idaydi man. Darvoqa, bizda pul ishlash imkoniyati bor. Ilguak, Chongde rahbari. Qishlog'imizga kelganingiz uchun rahmat. Hoy, nimalar qilyapsiz o'zi? Axir u qishlog'imizni qutqardi-ku. Yeyishga hech vaqo qolmadi. Uning boshi uchun yaxshi haq to'lashadi. Nokurlar. Mayga uxlatuvchi dori qo'shib askarlarni chaqirdik. Unda uxlab qolishimdan avval ketishim kerak.
Kechirasiz. Qayerdaman? Oh, Xudoyim. Bu yerga kelishdan oldin avval Tanchi hammomida cho'milishingiz kerak. Tanchi? Nima? Oh, naqadar badbo'y bo'lmasa. Barmog'im nechta? Yana o'sha holatmi? Diqqat bilan eshiting. Bu osmonning o'rtasi. Ruhlar tug'ilishidan avval 49 kun shu yerda bo'ladi. Boshqacha aytganda siz o'lgansiz. Nima? Ha, o'zingizni qo'lga oling. Avval boshda shunaqa bo'ladi. Ko'chada o'lgan ko'rinasiz. Lekin sizga hujum qilishmagan. Tanangiz soppa-sog'. Omadingiz bor ekan. Ushbu 49 kun ichida ezgu amallar qiling va yana inson bo'lib tug'ilishga iltijo eting. Ketdim. Osmon o'rtasi yana boshlandi. Nega bu qadar oliy janob mana? Yordamga muhtoj odamni sira tashlab keta olmayman. Ortimdan yur. Osmon o'rtasini senga ko'rsataman. Bu libosni menga kim berdi? A? Ahmoqmisan? Xoh qirol bo'l yoki daydi. Bu yerda hamma teng. Yangi libos uchun navbatga tur. Ularga isming yozilgan nishonni ko'rsatasan. Ko'rishguncha. Nishonni deysizmi? Ha, shunchalik ham ovsarmisan-a? O'lganingda mana bunaqa nishon berishadi. Vahshiy maxluqni uchratmadingmi? Oq libosdagi shamshir ko'targan erkakni. Vajabo. Vajabo. Bu yoqqa. Bu yoqqa. Voy. Qani u? Ana u yerda. Unga shubha bilan qarayotgandim hatto. Tanchi hammomiga kirmadi. Nima? Sen qachon o'lding? Kecha, balki bugundir. Yo Parvardigor. Kecha jon bergan yolg'iz odam senmisan? Mana bularga qara. Seni bu yerdan qanday topaman? Ha. Isming bilan o'lgan kuningni ayt. Ilguak. Yaxshi qani ko'raylikchi? Ha, Ilguk. Ha. Ha. Lekin Ilguak yo'q. Nimalar bo'lyapti tushunmayapman. Ha, unga nima bo'ldi? Nima bu? Ruhlar bunday qilish olmaydi. Demak, u tirik ekan. U o'lmabdi. Tirik odam? Bu yerga tiriklarni qo'yishmaydi-ku. Hoy, hoy odam. To'xtasin. Ruhlarni o'tishiga imkon yaratib beraylik. O'zga makon farishtalari yo'q. Sohua, sen birinchi ketishing kerak. Bu yerdan keting. Tez, keting. Sohua! Bu yerdan ketinglar. Tez keting.
Dong Hua! آقا؟ کیم سن؟ یونخوا یونخوا؟ یونخوا بو میمانه Yonghu, Bumien. Ilguakman. Mien Ilguakman. Sen... Trik misin? Mien ruhlarını koraman. U kormaydı. Unga rahmingiz kelsin. Bu yalmog'iz arvohlarni chaqirdi. Ular qishloqqa hujum qilishdi. O'ldiring uni. Yo'q, Yonghua. Yo'q. Ilguak. Qimirlama. Qo'rqma. Men suha tushunmayman. Meni sen qutqardingmi? Keyin to'satdan Bu yerda jang bo'ldi. Biz o'rta osmon darvozalarini yopdik. Iblislar kira olmasligi uchun. Lekin sen o'tib ketibsan. Endi qishloqqa qayt. Ishlarimni yakunlagach ketishim mumkin bo'ladi. Meni qutqarganing uchun rahmat. Yana bir bor tashakkur.
Nima? Chunning deganing nimasi? Nima? Sen chunning deding. Chunin, bu azoblardan xalos etilgan samoviy mavjudot. Hech nimani eslamaysanmi? Ha, chunki men chuninman. Xotirang. Senda xotira yo'q. Ular bo'lish kerak. Bariki men aybdorman. Seni himoya qila olmadim. Biroq yering og'riyaptimi? Bu in quvvati. Chuqur nafas olma. Ey xudoyim. Nima qilyapsan? Seni yolg'iz qoldirmayman. Hech qachon. Biz ularni barini o'ldirdik. Ammo Soxva qochib ketdi. Qora qushlarni yuboraman. So'nggi xabarni keltirishadi. Biz sehrli Chunxun toshini ham topdik. U o'lgan Chunninglardan ekan. Hozir Soxvaga hech kim yordam bera olmaydi. Shuning uchun hademay uni ham qo'lga olamiz. Uni o'zim izlayman. Soxvani Ilguak ismli arvoh qutqardi. Arvohlar shamshir bilan jang qila olmaydi. Demak, Ilguak tirik. U odam. Bu yerda ruhlar tiriklik isi bilan xayrlashadilar. O'rta osmonning im quvvatini olish uchun shu hovuzda 7 kun cho'milishing kerak. Suvni hozirlanglar. Xo'p. Nimani kutyapsan? Qani tush. Shuncha chandiqni qayerdan orttirgansan? Ko'p qiynalgan ko'rinasan. Chuninlar o'zgalar fikrini o'qiy olishadi. Sen yaxshi odamga o'xshaysan, xushfe'l. Nega kiyimingni yechyapsan? Shunda chever. Nima? Suvda yarim kun qol. Shunda tanangdagi hiddan qutulasan. Axir suvda qanday qilib yarim kun o'tiraman? Sen uni suvga o'xshagan uchun suv deb o'ylayapsan. Aslida esa bu suv emas. Qani bo'l. Buni uddalaysan. Banchu o'z qudratini zakovatdan olgan. U odamlar xotirasini oladi. Uning izmidan qutulishning yagona yo'li ruhni to'linoy darajasiga uchirib yuborishdir. Agar o'rta osmon g'oyib bo'lsa, o'lganlar osmonga chiqa olmaydi. Va yerda odamlar tug'ilmay qo'yadi. Sen o'rta osmonni qo'rqlashing kerak. Senga o'zimning sehrli toshimni beraman. Soxva. Bu vazifani senga yuklayman.
Janob Jonxun. Axir men o'quvchiman. Bu topshiriq uchun juda zaifman. Hali vaqt bor. Sohua. Sen ham odamlardek fikrlaysan. Shuning uchun ham aynan seni tanladim. Sen ularga ishonasan. Shu ketishda davom et. Oq fotiha olib, ulkan qudratga ega bo'lganingda seni hech kim yenga olmaydi. Buni unutma. Janob Jonxun, menga kuch bering. Ana, bo'ldimi? O, yo'q. Yana senmisan? Demak, Sohua seni qishloqqa olib borishimni aytibdi-da. U qani deb so'rayapman. Qani? Yonghua! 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 Yonghua? Ilguak. Ancha ozibsan. Seni janob Banchuk deyapti. Ma'butlarga ishonmasam ham, ularga bir narsa uchun minnatdor bo'lishim kerak. Ular menga seni yuborishdi. Tirikliging uchun rahmat senga. Janob? Ko'zing o'tkir ekan. Demak, arvohlarni sen ko'ribsan-da. Biz qirollikning iblis quruvchilarimiz. Chongda. Bizga qo'shilishni istaysanmi? Bu Jayakning qilichi, ruhlarga samo yo'lini ko'rsatuvchi qurol. Uni faqat odam ishlata oladi. Endi u seniki. Qara. Osmonga va yerga hamda odamlarga samimiy nigoh bilan boq. Qilichning vazifasini ham yodda tut. Men Ilguakni Chongde rahbari deb e'lon qilaman. Unga Chongde boshqaruvini topshiraman. U qasrdagi barcha marosimlarni o'tkazadi. Yonghua haqida o'ylayapsanmi?
Menda ham xotiralar bor. Bu rafiqamga tegishli edi. Chongda qo'shinini boshqarganimda rafiqamni zo'rlashgan. U homilador edi. U mendan kechirim so'rab, o'z joniga qasd qildi. Qo'riqchilar buning uchun bir daydan o'ldirishdi. Lekin men bu ishda oqsuyaklarning qo'li borligini bilardim. Ular nufuzli saroy ayollari edi. Men uzoq kutdim. Ammo bu mamlakatda adolat yo'q. Kambag'allar azob chekmoqda. Boylar esa haddidan oshmoqda. Bugun Chongde poytaxtga hujum qiladi. Ilguak, biz bilan yur. Biz dunyoni o'zgartiramiz. Yur. Biz bilan birga bo'l. Ilguak? Hozir buning mavridi emas. Agar shunday qilsangiz, begunoh odamlar qirildi. Bu sening javobingmi? Janob. O'tinaman, o'ylab ko'ring. Janob Banchuni qo'riqlang. Janob! Janob! Keting! Siz keting. Men vaqtdan yutishga urinib ko'raman. Bu boshlanishi xolos. Siz hali ham dunyoni o'zgartirmoqchimisiz? Shuning uchun nizoni boshladingizmi? Xo'sh, ayting. Ilguak, men bekorga qon to'kmayman. Agar menda Chonxonning sehrli toshi bo'lsa-mi? Ko'rarding. U juda ham Yonxuaga o'xshaydi. U xotirasini yo'qotgan xolos. Agar u hech nimani eslay olmasa, demak, u avvalgi Yonxua emas. Hatto sen haq bo'lsang ham, endi u Chunin. U hech qachon seni esla olmaydi. Unga xabarimni yetkaz. Agar toshni qo'lga kiritsam, ularni o'ldirmayman. Lekin men senga ishonaman. To'la qudrat sohibi bo'lish uchun to'lin oy quvvatini o'zgartirishim lozim. Toki uni qo'lga kiritmagunimcha joyimdan hech qayerga jilmayman. Buning uchun menga fikrlar jamlanmasi kerak. Iblis quruvchilar? Ular iblislar yordamida bosh ko'tarishi mumkin edi. Chonxonning sehrli toshi qanday? Senga u kerakmi? Shuning uchun meni qutqargan ekansan-da. Shundaymi?
Senga dushman emasman. Aldama. Sen meni aldading. Fikrlarni o'qiy olaman deganding. Qani o'qi. Seni aldamadim. Unutmaslikka. So'z berganding. Abadiy yodimda qolasan deganding. Janob Banchu buyrug'i. Siz soxvani ushlaysiz. Sehrli tosh bu kalit. U tiriklik olamiga olib o'tadi. Oy quvvati uchun. Unga tosh kerak. Gapimni tushundingizmi? Lekin Ilguak yo'limizga g'ov bo'lsa-chi? Boshini chopib tashlang. Qanday go'zal. Garchi menga g'anim bo'lmasang ham, ularni taniysan. Yoningda bo'la olmayman. Ilguak bizga g'amxo'rlik qilgan. Xuddi og'alardek. Uni o'ldirishimiz shartmi? Bu Ilguakka bog'liq. Oqa. Biz topshiriqni oldik. Endi dadil bo'l. Tirik odamga bu yerda bo'lish qanchalik xavfli ekanini bilasanmi? In quvvati tanangga kirsa til tortmay o'lasan. Keyin qayta tug'ila olmaysan. Nega tushunmaysan? Bu yerga qanday kelib qoldim? Buni bilmayman. Nega endi seni qo'riqlashim kerak? Nega meni qutqarding? Nega meni uchratding? Savolimga javob ber.
Шоколадли ва мазали джемли панки домбок оладьялары. Домбок кына юмшак кына. 14-чы, 15-чы, 16-чы ноябрь күнләре Истиклал сәнгать сарайында. Эстрадамыз иҗаткары Джасур Умиров «Онамга келин керек» дип номланган якъахон концерт дастурыны тәкъдим итә. Ахмадҗой, тәклид душвар, үзе бетакрар. 29-30 ноябрь, соат 19-да, Истиклал сәнгать сарайында. Сирқи иҗаткор, таныклы сүз устасы Валиҗон Шамшиев яңа көн күлгесе дип номланган концерт дастурыга тәкъдим итә. Концертта күрүш буенча. Щедрое лето бу омат, каймови там барчага рохат, бу вуджоном сырларында, бекерамга яхшы насихат. Щедрое лето минин фахрым, иштаха билан йейди ойлам, мехмону якынлар дастурхан янида, щедрое лето дан ойлап куанчта. Отамнын дуасы мені. Мен барбір қорқмай күйлей беремен, отамнын дуасы. Onamning duosi meni asray. Sochlaringni ko'zimga surtib, yuragimning oynasin. Shokoladli va mazali jemli panki dombok oladyalari. Dombok qana yumshoq qana. Qırmızı olma, şirin bularken. Bugün hiç kimde mehmonga chaqirmaganmiz, aksincha o'zimiz tashrif berdik. Agar ayollar bo'lmaganda men qo'shiq aytmagan bo'lardim, sabab. O'zbek ayollarini go'zalmasi yo'q bo'lsa kerak. O'zingiz tanlab qo'ygan obrazingiz bo'lgan, o'zim qilgan obrazlarim bor. Hatto o'sha pardozandoz qilmagan o'zbek ayolda ham bir fayz baraka bo'ladi. Har bitta mijozga individual yondashish kerak bo'ladi. Kelinni bo'yiga qarab turmak tanlanadi. Hech qaysi bir ayol kishi bitta mart erkakiga zor bo'lmasin. Oppoq kelin liboslar ko'rganimizda beixtiyor chiroyli orzular qo'rshovida qolamiz. Agar mehriga haykal qo'yilganda, bu albatta ayol timsoli deb bo'lardi. Mana shu ko'ynakda men o'zimni malikalardek his qilaman deb oxirgi nuqtani qo'ymagunlaricha ko'ynak libos tanlashda davom etaversin. Sizlar bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, erkaklarni uxlayotgan paytda foydalanarkan sizlar-da Google'ga berganingizda topolmaydigan ma'lumotlaringiz bo'ladi, bilasizmi? O'zingizga nisbatan biroz e'tiborli va sevimli ko'rsatuvingizni tomosha qilsangiz bas. Любовь начинается с ласпоса. Boshqonisi mashhura o'quv markazi. Ob-havo qanday bo'lsa qat'i nazar sizga ham yaxshi kayfiyat tilaymiz. Farzandlarim ham kelgan, dasturxon tuzatishyapti ular. Ishqingda kuyib qoldim, jamani ichra. Biz yoshlar yoshsiz, yoshsiz. Hammasi go'zal yigitlar va go'zal qizlar. Ayniqsa men. Uni bo'yim qalada qoldim. O'qib o'zlaringa ham yosh kelgan. Kelagar oy sehrgar dilbar.
من این او یاشم بکتش حاجتی او از خیلی تبتی پرچشت اوشنده سن منی بسلر مکنسر سوگنم قیده دی بسلر مکنسر تیاتر سن یاروخ تلکسن سخرلی دنیا قلبلرگه نور برگن آرام بخش زیاد سالدم آخ یامانده حیالم سن کامانده Bizda ilk bora baftar kiyimlarga mayinlik bag'ishlovchi konditsioner. Yovi, qayoqqa ketyapsan? Ahmoqlik qilma. Eshityapsanmi? Ko'zingni och, Xiyo. U hech qachon senga qayg'urmaydi. Janob Banchuni bunga haddi sig'masa, Ilguakni o'zim o'ldiraman. Shu qadar zaifligimni o'ylasam, bundan azob chekyapman. Agar kuchliroq bo'lganimda, o'rta osmon boshqacha bo'lardi. Sen ham bunday vaziyatga tushmasding. Ulardan nafratlanaman. O'zgarmaslikka so'z bergandim, ammo aftidan ahvolim battar og'irlashyapti. Sen o'zgara olmaysan. Senga yordamlashaman. Kechir. Sendan bekorga jahlim chiqdi. Hech qisi yo'q. Biron yering og'riyaptimi? Yo'q. Sen mendan xavotirlanyapsanmi? Sen tirik odam bo'lganing uchun ham xavotirlanyapman. Kaftim sovuq ekanmi? Nima? Ruhlar sovuq bo'lishadi. Ilk bor tirik odamning qo'lini ushladim. Yurak urishini his etdim. Mana bu zararsiz gul. Juda noyob o'simlik. Uning hidi yo'q ekan. Bu qishloqda ruhlar gunohlaridan forig' bo'lishadi. Shu yerdan qayiq o'tirsang,
zakovat makonigacha borishim mumkin. Qishloq qayerda? Ruhlar hidni sezishmasa g'oyib bo'lishadi. Nima bo'ldi? Ko'zingni och. Ilguak. Bu libosni kiyib o'rmoqchiman. Uni sen uchun tayyorladim. Lekin o'lishni istamayman. Yashashni istayman. Hech qachon o'zgarmayman deb. Menga so'z ber. Xuddi ilk bor uchrashgan kunimizdek qol. Odamlarni himoya qil. O'z qudratingni ishga sol. Yana seni yolg'iz qoldiryapman. So'z beraman. Seni hech qachon unutmaslikka so'z beraman. O'zingni bekor keldiman. Ilguak bilan men birga bo'ldim. Sen uning xotirasidagi kichik bir unsursan xolos. Bor yo'g'i kichik bir xotira. Boshqa hech narsa emas. Kiyo.
بس قل سین بلن جنگ قلم ایمان استم ایمان لیکن یو گوک لیکن اولم نولرنی قولگه تبشرش خفلی امس ما زوخوه بر پایتلر بس خم آدم بولگم مز سین خم سیوگینه عذابنه قوانچنه و قیغونه خیز قلگنسن بس قلبلرنه خمایه قلالمز خلاص آچه نایدسم اینن شنینگ چون شو کچنه قردرگندم ular keyingi hayotgacha ham birga bo'lishlari uchun bu juftlik sendan marosim o'tkazishingni so'rayapti. Diqqat bilan razm sol. Qara. Ular nikoh marosimiga tayyor. Nima? Lekin men bu ular uchun oq fotiha bo'ladi. Muhabbatingizni abadiy so'nmas nur kabi porlashini tilayman. Qalblaringiz hamisha osudalikka yo'g'rilsin. Tezroq, tezroq. Nima bo'ldi? Aql bovar qilmaydi. So'xva ular bilan jang qilish uchun yolg'iz o'zi ketdi. Ular bizni qayerdan sezib qolishdi ekan? Ular qayerdan bilishdi ekan? Keting bu yerdan. Thank you.
Qiziq. Junninlar shunga qodirmi? To'xtang, Guak. Yo'ldan qoch, Hiyo. Agar bormasang, hammasiga nuqta qo'yiladi. Keyin yana birga bo'lamiz. Junninni sevasanmi? Birga bo'lmoqchi edim. Do'st kabi emas. Suyukli yor kabi. Lekin sen hech qachon menga e'tibor bermading. Agar shuni istasang, sen istagandek bo'la qolsin. Zakovat makoniga yo'l ol. Bo'lishdan charchadim. Chongde dunyoni o'zgartirishi mumkin edi, lekin sen uning qudratini qadrlamading. Barini yo'q qilding. Barini barbod qilding. Hammasini barbod qilding. Chongde qudrati dunyoni o'zgartirishi emas, uni himoya qilishga berilgandi. Shuning uchun sizni to'xtatishga majburman. O'char! Thank you.
sizni tanlovingiz. Endi bariga nuqta qo'yaman. Faqat o'zgarma. Ilguak. Ilguak. Abadi. Qalbimda qolishingni istagandim. Shundan baxtimni topaman deb o'ylagandim. Chinakamiga. Baxtli bo'laman. Ilguak. In quvvati uning tanasiga kira boshladi. Endi kech. Shundoq o'lib ketishiga yo'l qo'ymayman. Hamma ayb menda. Uni men majbur qildim. Men istagandimki, hayot va o'lim osmon qonunlariga bo'ysinadi. Unga samo quvvatini bersang, u hayotga qaytadi. Lekin osmon qonunlarini buzasan. U holda milliard yil azob chekasan va odamlar olamiga qaytasan. Oqibati shunday bo'ladi. Yonhua.
Bu semsan. Yonghua. Meni kechir. Kechir azizam. Bu adamni ustidan chiqishga urindim. Zuhua, oy to'ldi. Bu senga bo'lgan ishonchimning oqibatimi, Ilguak? Meni tushunasan deb umid qilgandim. Ammo oddiy odam ekansan. Muhabbat bu sarob. Nafrat. Dard. Halokat. Odamlar bu olamga faqat qayg'u olib keladilar. Qayta tug'ilish ularni o'zgartirmaydi. O'zgartirmaydi. Janob. Barini boshidan boshlashga to'g'ri keladi. Bunga erishish uchun baridan voz kechdim. Lekin sen og'laringni deb menga xiyonat qilding. O'z xotirangdagi muhabbatni himoya qilding. Eshityapsanmi meni? Muhabbat insonlarni o'zgartiradi. Hatto dunyoni ham. Sen esa shu paytgacha faqat qasosni qidirding. Qasosni. Ketishimiz kerak. Sohua! Sehrli tosh, hech kimga tegmaydi. Ko'zingni och, Ilguak. Muhabbat dunyoni o'zgartira olmaydi. Menga ishon. Qarshilik ko'rsatma, yo'qsa og'riq yanada kuchayadi.
o'zgarish sezilyapti. Tanangdagi sehrli tosh esa tiriklar olamiga yo'l ochadi. Bardam bo'l. Yoningga ketyapman. Jayak qilichi.
ruhga samo yo'lini ko'rsatadi. Siz uchun bunga zamin yarataman. Muhabbat uchun jon fido qilishdek oson yumush yo'q. Qudratni yo'q qilmoqchimisan? Sehrli tosh ko'ksingda. Agar suvga sho'ng'isang, g'oyib bo'lasan. Buni oddiy bir odam uchun qilmoqchimisan? Ha, shunday. Chunki uni sevaman. Ilguvak. Uning ismini duydim.
Qo'ling juda ham issiq. Biz yana uchrashamizmi? Sen qalbimda abadiy yashaysan. Komodo mebeli xonadoningizga shinamlik tuhfa eting. Film Favora Film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.